بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيزان رمضان آيدگي تراويح نمازه پیغمبر عليه الصلاة والسلام رمضان آيي بوگنده نفل عبادتلرني هم كيچلري قائم قلردلر رسول الله نه عبادتلرني كورگن صحابي كرامنر رسول الله كه تابع بولردلر va rasulullohga iqtido qilardilar. Payg'ambar alayhisolatu vassalom mana shunday nafl ibodatni qilib turardilar va ikkinchi kunlari ham mana shunday ibodatni qilganlarda sahobiy ikromlar yana bir-birlariga dalolat qilib, jamoat ko'payishib, 3-chi kuni masjid to'lib ketgan ekan. 4-chi kuni payg'ambar alayhisolatu vassalom masjidga chiqmagan ekanlar. To'yinki rasulullohning istihonalari ummatimga bu Ramazon oyidagi bu qilinayotgan ibodatlar farz bo'lib qolsa, ertaga ummatimga og'ir bo'larmikin degan istihola bilan 4-chi kuni ibodatga chiqmagan ekanlar. Va qachoniki Hazrati Payg'ambar alayhisolatu vasallamning davrlaridan keyin taroveh namozining joriy bo'lishligi Hazrati Umar roziyallohu anhu ning davrlariga kelib 20 rakat Hazrati Umar roziyallohu anhu buni joriy qildilar. Ya'ni Payg'ambar alayhisolatu vasallam nafl ibodatni qildilar va Hazrat Umar roziyallohu anhu masjidga chiqsalar, sahobiy ikromlar, mu'min musulmonlar masjidda ba'zilari yolg'iz ibodat qilar, ba'zilari 3-4 kishi bo'lib jamoat bo'lib ibodat qilar. Shunda Hazrat Umar roziyallohu anhu aytgan ekanlar, Abdurrahman ibn Abd roziyallohu anhu da rivoyat qilinadi. Bularni men bitta imomni orqasidan jamlab qo'ysam yaxshi bo'larkan deb Hazrat Umar roziyallohu anhu masjiddagi barcha jamoani jamladilar-da Hazrat Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu ga buyurdilar: "Ey Ubay, imomatga o'ting." Hazrat Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu mu'min musulmonlarga nafil ibodatga imomga o'tdilar va mana shundan taroveh namozi Hazrat Umar roziyallohu anhu ning davrlaridan 20 rakat joriy bo'ldi. Va mana shu ibodatni qilganlaridan keyin Hazrat Umar roziyallohu anhu aytgan ekanlar, bu qanday ham yaxshi bir bid'at, yangilik bo'ldi degan ekanlar. Va davomida aytgan ekanlar, uyda uxlab yotgandan ko'ra uyg'oq holda Allohni zikr qilishlik qanday ham yaxshi degan ekanlar. Demak azizlar, bizning urfimizda ham, bizning Mavaraun-Nahr diyorida ham 20 rakat taroveh namozi mana shunday urfimizga kiritilgan. Demak, taroveh namozlarini kanda qilmasdan chiroyli amal qilishligimiz Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini hayotga tatbiq qilishligimiz bo'lar ekan. Parvardigorim qilayotgan amallarimiz, tutayotgan ro'zalarimizni dargohida qabul aylasin. Oxiratda Parvardigorim barchalarimizga o'zi dasturul amal bo'lishligini taqdiri nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.